Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, guruhimiz a'zolari. Toshkentdan bir akamiz, bir qadirdoniga bitta katta naburimizdan buyurtma qilib, chiroyli qilib yasab berdik. Buni bitta axotnik pichog'ini qilib berdik. Axotnik pichog'iga alohida mana bu zamishxonalar qilib berdik. Bu ham zo'r ishlangan-ya. O'zi bu pichog'imiz mana bu yerda turadi mana. Xo'p. Bitta qayrog'i. Bitta axotnik pichog'i, ikkita oshxonaga mushni ishlangan pichoqlar ham juda go'zal chiqib qolgan. Mana bitta oshxonaga. Mana bunisi oshxonaga, bunisi terlashga bo'ldi. 6 ta pichoq bo'ldi. Mana bitta mevaga ham qilib berdik. HU qilib yozib berdik pichoqiga chiroyli qilib. Ruchkalari stabilkadan bo'lgan, lezvalari nerjavoy 200 ta zanglamaydi. Ikkinchi bitta Viking boltamiz bo'ldi. Boltaga buqalarni rasmini tushirib HU deb yozib, mana bu yerlargacha naqsh tushirib qo'yganmiz. Ruchkalari chinordan ishlangan. Sirli razmerda, keyin bitta chopqisi bo'ldi. Bu ham mana go'sht suvaylari chopaveradi. Bunga ham HU deb yozib berdik. Bitta qadirdoniga berar ekan. Buni narxi 500 dollar turadi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Bitta like bosib ketinglar.